Keyingi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda onkologiya yo'nalishi bo'yicha xastalangan bemorlarning norozi kayfiyatdagi murojaatlari ko'zga tashlanmoqda. Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligining ma'lumot berishicha, respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazining Toshkent shahar filialida 2 milliard so'mlik moliyaviy xato kamchiliklar aniqlangan. Holat yuzasidan jinoyat ishi ochilgan va muassasa rahbari lavozimidan chetlatilgan. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashi vakillari shu kabi muammolarning kelib chiqish sabablarini o'rganish maqsadida onkologiya markazining Toshkent shahar filialida bo'lib vaziyatni atroflicha o'rganishdi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra 2019-2020 yillarda onkologik kasalliklar bilan og'rigan 200 nafarga yaqin bemorlar tibbiyot sohasi bilan bog'liq muammolar yuzasidan yuqori tashkilotlarga murojaat yo'llagan. Onkologiya markazining Toshkent shahar filialida bo'lgan deputatlar shunday muammolarning kelib chiqish sabablarini o'rgandilar. Shifoxonada rahbar vazifasini vaqtinchalik bajarib turgan Odil Abduraimovning ta'kidlashicha, buxgalteriyada alohida xo'jalik hisobi bo'lmagan va faqat byudjetdan ajratilgan mablag' hisobiga faoliyat yuritayotgan kasalxonadagi muammolarning aksariyatiga moddiy yetishmovchilik sabab bo'layotgan ekan. Shunaqa muammolar borki, bu Sog'liqni saqlash vazirligi yoki bo'lmasam Shahar sog'liqni saqlash vazirligiga bog'liq emas, mening fikrimcha. Mening fikrimcha hokimiyat, davlat organida xalqimiz, masalan, bitta nur apparatimizning istochniki deydi, o'sha nur chiqazadigan kobalt yadrosi. Shuni almashtirish kerak, uning muddatidan o'tib ketgan uni. Shuni almashtirish kerak, shunga 2 milliard pul kerak, срочно. Tushunasizmi? Uni MAGATE degan organizatsiya bor, o'sha nur apparatlarini ishlab chiqazadigan. Uni qo'yish ham, olib kelish ham hammasi ularning bo'ynida. O'zbekistonda unaqa mutaxassislar yo'q, uni olib kelib qo'yadigan. Xalq vakillari muassasadagi texnik uskunalar bilan bog'liq muammolarni o'rganish jarayonida uskunalarni tuzatadigan mutaxassislarning yetishmasligi va ularga to'lanadigan xizmat haqini topish qiyin kechayotganligiga oid vaziyatga ro'baru bo'lishdi. Deputatlar shuningdek bemorlar davolanayotgan xonalarga ham kirib, ularning ahvolidan xabar olishdi. Bemorlarning aksariyati shifokorlar faoliyatidan nolimadilar. Ular ham muammolar asosan davolash uskunalarining yetishmayotganligi va mavjud bo'lganlari esa ta'mirga muhtoj ekanligi bilan bog'liqligini ta'kidladilar. Guvohi bo'lganingizdek, mazkur muammoni birgina shifoxona vakillarining o'zi bilan hal qilishning imkoni yo'q. Deputatlar ham vaziyatni atroflicha o'rganib chiqqanlardan so'ng mazkur masalalarni yuqori tashkilotlarga yetkazishlarini va lozim bo'lgan taqdirda shifoxona uchun mablag' ajratilishida o'zlari bosh-qosh bo'lishlarini bildirdilar. Nodirbek Shamsiddin, Rahmatulla Qudratov, Yoshlar.